Sizni g'iybat qilayotgan odamni topdingizmi? Xursand bo'ling, sizni kuzatishmoqda. Odamlar seni yomonlayotgani yomonlik emas, bu uning energiyasi senga ketayotganini bildiradi. Hech kim nol odamdan qo'rqmaydi, faqat o'sayotgan odam bezovta qilishi mumkin. G'iybat bu aslida xalqning bunda nimadir bor degan signali. Hech kim bo'lmagan odamni hech kim gapirmaydi. Agar sizni hech kim g'iybat qilmayotgan bo'lsa, demak siz ko'rinmas, xavfsiz, befarq, odamlar energiya sarflashga arzimaydigan odamsiz. Odamlar orasida juda qattiq haqiqat bor. Eng ko'p gapiriladigan odam hech qachon o'rtacha bo'lmaydi. U yoki juda kuchli, yoki juda baxtli, yoki juda chiroyli, yoki juda harakatchan. Lekin har holda juda nimadir. Shu nimadir odamlarni bezovta qiladi. G'iybat o'sha bezovtalikning ovozli versiyasi. Meni g'iybat qilishyapti deb xafa bo'lib yurmang. Aslida xursand bo'ling. O'ylab ko'ring, pul to'lab ham ola olmaydigan e'tibor sizga bepul kelyapti. Ular siz haqingizda reklama qilib yuribdi. Shuning uchun sizni yomonlab yurganlar bo'lsa, bezovta bo'lmang. Bu ular sizni to'xtata olmay, hech bo'lmasa gap bilan ushlab turishga harakat qilishyapti xolos. Sizni vaqtini, umrini, energiyasini sarflab reklama qilib yurganlar bormi?